Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim. Zemin Zahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman va bugun o'zim-o'zimga begonaman. Mana shu dunyo xuddi tushga o'xshaydi. Dunyo bir ertakka o'xshaydi. Dunyo jonsizga o'xshaydi degan shikoyatlar haqida gaplashamiz. Voy, shunaqa ham shikoyatlar bo'ladimi? Buncha ham g'alati shikoyatlar bo'lmasa, deyotgan bo'lishingiz mumkin. Bu shikoyatlar международная классификация болезни, butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotining umumjahon klassifikatsiyasi, kasalliklar klassifikatsiyasida F48.1 sindrom depersonalizatsiya, derealizatsiya. Depersonalizatsiya va derealizatsiya sindromi deyiladi. Bu sindrom shaklida kelishi mumkin va depersonalizatsiya, derealizatsiya buzilishi shaklida kelishi mumkin. Hayotimizda bir marta bo'lsa ham sindrom shaklida his qilgan bo'lishimiz mumkin. Aytaylik, o'sha bu narsalar hayotimizda tushdi. Hozir o'ylab ko'rsam tushdi. Xuddi o'zim o'sha joyda bo'lmaganman, bu boshqa odamga o'xshaydi degan shikoyatlarni o'zingiz ham gapirgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni og'ir stress vaqtida insonning psixikasi bu sen emassan, bu dunyo real emas degan mexanizmni qo'yadi va sizni o'sha og'ir stress holatidan talofatsiz chiqishingizga yordam beruvchi mexanizm hisoblanadi. Derealizatsiya, depersonalizatsiya sindromini shikoyatlari, buzilishini shikoyatlari mana shu bolalarim ham jonli maska o'xshaydi. Shu bolalarimni quchoqlasam ham, achomlasam ham bir maza qilmayman, huzur qilmayman. Dunyo xuddi begonaga o'xshaydi. Dunyoga tuynikdan qarab turganga o'xshayman. Biron narsalarni uchrasam, xuddi mana shu oldiga borsam yo'qdek hisoblayman. O'zimni o'zimga begona deb hisoblayman. Xudoy qaraymanda o'zimni taniy olmayman. Go'yoki men atrofimda jonli narsa yo'q, go'yoki men ham jonsiz emasman. Bir yaqinda bir patsient aytdi, "Men mana shu dunyo haqiqiy yoki kino ekanligini qanday aniqlaganman?" Kinolarda odamlar uchardi, bu dunyoda odamlar uchmayapti, shuning uchun bu dunyo haqiqiy bo'lsa kerak ekan degan simptomni gapirdi. Umuman olganda bu simptom ancha-muncha og'ir hisoblanadi, ayniqsa depressiyaning 10 ta belgisini biriga kiradi, depersonalizatsiya, derealizatsiya simptomi. Bunda inson o'ziga o'zini og'riqli his qiladi. Birlik yo'qligi, jamlik yo'qligi deb his qiladi. Detal deb his qiladi. Jonsiz detal deb his qiladi. Dunyoni qabul qilishi, o'zini qabul qilishi qandaydir bir o'zgarib qoladi. Insonni ichki meni destruksiyaga o'zgaradi. Destruksiyaga yuz tutadi. Inson tanazzul chekadi. Ya'ni o'zidagi hissiyotlarni tashqaridan qarab turgandek hisoblaydi o'zini. Depersonalizatsiya, derealizatsiya simptomi quyidagi buzilishlarda bo'ladi. Nevrotik buzilishlarda bo'ladi. Nevrotik buzilishlarda depersonalizatsiya va derealizatsiya buzilishi ko'rinishda keladi. Nevrologik buzilishlarda bo'ladi. O'tkir shok holatida bo'ladi. O'tkir shok holatida inson o'zini tashqaridan ko'rishni boshlaydi. Masalan, avariyalar, yo'qolib qolishlar, juda ham kuchli og'ir ma'lumotlar, urush, janjal, jang kabida. Undan tashqari juda ko'p stresslar paytida ham inson o'zini qandaydir bir o'likdek, jonsizdek, o'zgo'zi begonadek, o'zini haqiqiy emasdek his qilishni boshlaydi. Va bu simptom shizofreniyani bir ko'rinishi ham bo'lishi mumkin. Manikal sindromda va depressiv sindromda ham bo'ladi. Ya'ni bipolar buzilish holatida ham bo'ladi.
klinik ko'rinishida inson men g'alatiman degan gapni birinchi o'ringa qo'yadi. Agar sizning yaqinlaringizda men g'alatiman, men o'zimni g'alati sezyapman dedimi? Demak, depersonalizatsiya, derealizatsiya simptomlariga xos shikoyatlar bo'lishi mumkin va shifokor quyidagi o'sha savollarni berishi mumkin. Dunyo ham begonami? Bolalaringiz begonadek ko'rinyaptimi? Bu tushga o'xshaydimi? Ertakka o'xshaydimi? Haqiqiy emasga o'xshaydimi? Siz bilan dunyoning o'rtasida bir to'siq borga o'xshaydimi? Sizni bir shishaga solib qo'ygandek ko'ryapsizmi o'zingizni? Xuddi sizni bir narsa bilan, parda bilan yoki marle bilan yoki salafan bilan to'sib qo'ygandek siz o'sha to'siqdan qarayotgandek bo'lyapsizmi? Ko'zingizda parda bor deymi? Degan savollarni berish kerak. Endi bu simptomni diagnoz qo'yish uchun birinchi o'rinda o'sha insonga empatiya bildiriladi. Empatiya nima degani? O'sha inson tushunishga harakat qilinadi. Agar qo'y bu gapingni, ne begona bo'lsa ekan, nega g'alati bo'lsa ekan, hamma qatorsan dedingizmi, siz o'sha insonni tuzalishiga to'siq qo'ygan bo'lasiz. Hurmatli aziz suhbatdoshlarim, depersonalizatsiya, derealizatsiya simptomi va buzilishi juda og'ir kasalliklarda, xususan shizofreniyada ham bo'lar ekan. Xususan nevrotik buzilishda mana 48.1 kodirovkasi bilan kelar ekan, bilingki, mana shu simptomni nevroz holatida to'liq tuzalib ketishi, agar og'ir diagnozlarga xos bo'lib qolgan bo'lsa, ya'ni bu simptomdan boshqa simptomlar ham, sindromologiyalar ham birlashib kelgan bo'lsa, demak biz og'ir kasallik haqida o'ylab ko'rishimiz mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham siz shifokorga, psixiatrga, psixoterapevtga murojaat qiling va derealizatsiya, depersonalizatsiya sindromi yoki buzilishi bu o'tkinchi holatmi, nevrozmi yoki bir og'ir kasallik namoyon bo'lishidan dalolatmi yoki suitsidal fikrlar bilan birgalikda kelsa depressiyani, qotta depressiyani alomatimi, buning uchun psixiatrlar uzoq ishlashadi, uzoq kuzatamiz, uzoq davolaymiz va albatta nevroz bo'lsa chiqib ketasiz. Bizga murojaat qiling. Bizning manzilimiz, elektron manzilimiz doktorzevinson.uz sahifasida, YouTube platformasida, Facebook, TikTok, Instagram hamda Telegram ijtimoiy tarmoqlarimizda biz mavjudmiz. 90-lik 944-46-12, 90-lik 3-9-22-89 raqamiga murojaat qiling. Bizga Telegram orqali murojaat qilishingiz ham mumkin, hamda ushbu kitobni sizlarga taklif qilaman. Ushbu kitob asosida yozilgan video treninglarni biz sizga yaqin kunlarda taqdim qilamiz va sizning hayotingiz farovon bo'lishi uchun, mana shunday kishi bilmas, g'alati bo'lib qolish dardidan forig' bo'lish uchun bizga murojaat qiling.